Keskanashchi. Kamil aka, nima gap aka? Bitta yaxshi trendga qo'y keskanashchini. Bitta vaqt yo'lay. Mayli, Sodiq. Kechqurun Obid akanikida. Ha, kechqurun. Bo'ldi, bo'ldi. Normal. Samarqand. Chelakda emas. Yasham bobo. Ketyapti. Ha? Bog'liqqa. Ha, Batkagami? Batkaga ketyapti. Sovxozni yo'l ochdi. Ha, bo'ldi. Jetqazonga ketyapti. Jetqazonga boradi. Og'aynilar. Hop, pochcha, hop. Holat deb yotibdi. Hopcha? Ertaga kechga qolamizmi? Ha, 7lab. Birinchi reys bilan Cho'rashga uchib beringlar. Bugun boradi. Abdamura nos tupurib. Borar ekan. Chelak. Uxlab ketyapti-ku. Ya qarab ketyapti. Ko'zi ochiqmi, qarang qani? Ha, ko'rib qolam tushiring qani. Ushlang, qo'yib bermang. Kamil aka keskin ichasizmi? Zakir aka. Keskin. Yo'q, yo'q deydi. Yo'qmi? Kinoga kerak emas. Kinoga deydi. Kinoga picha xarajat. Kinoga picha xarajat qilasiz. Ilyosbek. Qanday? Mana telpa uchib ketdi. Jahon o'tib ketdimi? Hozir. Ilyosbek. Krossovkasi ham. Bobo. Ey pastda. Yana mujiklarning ichida yuribdi-da, bola ekan. Ilyosbek, chi bobom? Ha? O, ne deb qo'yadi? Hali. Ha, ne? Yechib ha, ne? Ana oyog'ini qilmasin, bunday ol. Pastda yerga qo'ying, picha jursin. O, yomon terlab ketdi-ku bu. Terlab ketibdi. Ha, akaman kelyapti. Akaman kelyapti. Vertolyotda kelyapti. Vertolyot. Ertalab pochcha ne qildi ekan? Qaysi u? Vertolyot pochcha ne qildi ekan? Boya Qorinboyning oldidan sho'l qo'yib beramiz ertalab. Sharof. Boya Qorinboy xudoning oldida vertolyot Bekbod pochchani qo'yib beramiz dedi. Yo'l, sho'l ketamiz. Ha, shu. Desa bosim desangiz bo'ldi. Qorinboy. Tog'asi deydimi? Quri tog'asi deydi. Amaki ekan u. Amakisimi ekan? Aka uka biz ham Kamilga o'xshaydi. G'arnoyi boya o'ynagan bola. Ha. Dedi, qudang'izni dedi, uka. Yo'q-ku. Qudag'aylarimiz. Bu bizlar dedi. Ha, ota tarafdan. Ha, bolalar bordi-ku. Mana Govdaning uli ekan. Ha. Ha, ular ham amaki. Xullas, qaytayapmiz. Uzoq joydan. Yo'q-ku.